Qishloq qurilish banki chekka hududlarda o'z filiallarini ochishda davom etmoqda. Shuningdek, mavjud filiallar yangilanib, zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlanmoqda. Kuni kecha mazkur bankning Jizzax viloyati Yangiobod tumanidagi filialining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Mazkur yangi bino Do'stlik mahallasida joylashgan bo'lib, tumandagi 28500 dan ortiq aholiga xizmat ko'rsatadi. Ayni damda u yerda 40 dan ortiq xodim ishlaydi. Bank binosi so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan. Bu esa mahalliy aholiga sifatli xizmat ko'rsatishni ta'minlaydi. Bu yerda biz Yangiobod tumanini 28400 dan ortiq aholisiga bank xizmatlarini ko'rsatamiz. Men xo'jalik yurituvchi subyektlarga xizmat ko'rsatish bo'yicha ishlayman. Bir kunda 100 dan oshiq yuridik shaxslarga xizmat ko'rsataman. Xabaringiz bor, davlat rahbari o'z murojaatnomasida respublikada faoliyat yuritayotgan barcha banklar oldida mahallaba ishlash tizimini yo'lga qo'yish topshirig'ini bergan edi. Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Qishloq qurilish bankining mazkur filiali allaqachon ish boshlagan. Ular tomonidan ishchi guruhi tashkil etilib, tumandagi 8 ta mahallada yashovchi xonadonlarga borib, ularni ish bilan ta'minlash masalasi o'rganilmoqda. Hozirga kelib temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan 2020 ta fuqaro ish bilan ta'minlangan. Biz Qishloq qurilish banki Jizzax viloyatining Yangiobod tumaniga biriktirilganmiz. Respublika vakillari, shuningdek, tumandagi filialimiz xodimlari bilan birgalikda hozirgi bugungi kundagi mahallaba ishlash tizimi bo'yicha quyidagi ishlarni amalga oshiramiz. Ichki guruh tomonidan birgalikda yurib, uyma-uy har bitta xonadonga kirib, tadbirkorlik istagini bildirayotgan yoshlarga, ayollarga yoki boshqa fuqarolarga o'zlarini xohlagan o'sha tadbirkor yo'nalish bo'yicha kerakli maslahatlar, eng asosiysi ularni moliyaviy jihatdan kredit mablag'lari bilan ta'minlash va shu ishni kasbga yo'naltirish, shuningdek mazkur loyihani boshidan oxirigacha qanaqa yordam kerak bo'lsa, fuqarolar bilan birgalikda yelkama-yelka ishlab kelyapmiz. Bank ko'magida mahallaba ishlash tizimini yo'lga qo'yilganligini tumanda tashkil etilgan Istiqlol bahori tomorqa xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyati misolida ham ko'rish mumkin. 2020 yil Istiqlol bahori tomorqa xizmati MTJ tashkilotini tuzib, bankga murojaat qildim. 4 milliard 150 million so'm pul mablag'i ajratildi. 12 ta loyihani amalga oshirishlik maqsad qilingan. Hozirgi kunda 2 milliard 300 million so'm pul mablag'i ajratilgan pullarni chiqarib, 10 ta loyihani amalga oshirib bo'ldik. 12 ta loyihalar bular nimalar? 2 tonnalik xolodilnik qurdik. Bu tumanimiz uchun, chekka tumanlar uchun bu yangilik. Ko'chatchilik issiqxonalarini tashkil qildik. Yem ishlab chiqarish, juja ishlab chiqarish, broller jujalarini boqishlik niyat qilganmiz. Bundan tashqari aholi tomorqalariga xizmat ko'rsatish texnikalarini olib kelganmiz. Shuningdek, Qishloq qurilish banki tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarni ham qo'llab kelmoqda. Masalan, Jizzax shahridagi trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarayotgan New Land mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli Farali tekstil korxonasi ham faoliyatini boshlashda ushbu bankning yordami katta bo'lgan. Korxonani ochish uchun bankdan 7 milliard 900 million so'm kredit mablag'i oldim, dedi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Farruh Aloqulov. Bu korxonamizda 2018 yil tashkil bo'lgan va Qishloq qurilish bankidan shot ochganmiz. Hozirgi kunda mana bizda 350 ga yaqin xodim ishlaydi. Bizi korxonamizda oyiga 120 ming, 150 mingga yaqin mahsulot ishlab chiqariladi. 2020 yil 3 million dollar o'zi Rossiyaga eksport qildik. Rossiyaga 20 million dollarga shartnoma tuzganmiz 2025 yilgacha. Mahsulotlarimiz hozirgi kunda 100 dan ortiq mahsulotlarni ishlab chiqardik. 100 dan ortiq. Bizda 2 xil yo'nalish bor. Ikkinchi yo'nalishimizda 1000 dan ortiq. U MDH davlatlarga bu mahsulotlarimiz ham eksport bo'ladi. Ichki bozorga eksport 90% eksportga ishlaymiz, 10% ichki bozorlarga ishlaymiz. Eslatib o'tamiz, bugungi kunda respublikamizda Qishloq qurilish bankining 40 ta filiali, 54 ta o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish shoxobchalari, 21 ta mini banki va 30 ta bank xizmat ko'rsatish markazlari faoliyat yuritmoqda.